Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Joriy yilning oktyabr-noyabr oylarida Amerika Qo'shma Shtatlarining qishloq xo'jalik departamentining Cochrane dasturi bo'yicha yaylov yerlardan samarali foydalanish bo'yicha 2 haftalik malaka oshirish kursi bo'ldi. Ushbu kursda boshqa vazirlik va idoralar singari bizni qo'mitadan ham vakil sifatida qatnashdim. Avvalambor asosiy mavzuga o'tishdan oldin qisqacha Amerika Qo'shma Shtatlari qishloq xo'jaligi to'g'risida qisqa ma'lumot berib o'tmoqchiman. Amerika Qo'shma Shtatlarining yer fondi 770 million gektarni tashkil qiladi. Shu yerdan 20%, ya'ni 154 million gektar yerlari haydalma dehqonchilik qilinadigan yerlar hisoblanadi. Ushbu yerlarning 50%ga yaqini yoki 385 million gektar yerlar yaylov yerlarga to'g'ri keladi va 15% yer maydonlari bu 115 million gektar yerlar o'rmonzorlarni tashkil qiladi va boshqa yerlar bu yerga kiradi. Bundan tashqari bu yerda 17 million gektar sug'oriladigan yer maydonlari mavjud. Amerika Qo'shma Shtatlarining asosiy qishloq xo'jalik mahsulotlarini 55%ini o'sha chorvachilik mahsulotlari tashkil qiladi. Yetishtirilayotgan mahsulotlar asosan mana bu 385 million gektar yaylov yerlarida yetishtiriladi. Bundan tashqari, shtatning qariyb 80% yer maydonlari bevosita o'sha qishloq xo'jalik ishlab chiqarishida qatnashadi va bu yerda asosiy chorvachilik ustun bir yo'nalishlardan biri hisoblanadi. Endi asosiy mavzuga o'tadigan bo'lsak, Amerika Qo'shma Shtatlarida yerlar boshqaruvi, xususan o'sha yaylov yerlar boshqaruvi to'g'risidagi o'rganilgan tajribalar, olingan ma'lumotlar bilan o'rtoqlashmoqchi edim. Amerika Qo'shma Shtatlarida 61% yerlar xususiy yerlar hisoblanadi. Bundan tashqari 28% yer maydonlari, ya'ni qariyb 300 millionga yaqin yer maydonlari bu federal yerlar hisoblanadi, ya'ni federal hukumatga qarashli yerlar. 11% yerlar mahalliy o'sha lokal deydi, mahalliy davlat yerlari hisoblanadi va boshqa yerlarga federal yerlar, ya'ni o'sha 28% yerlar to'g'risida ma'lumotlarga o'tadigan bo'lsak, asosiy boshqaruv bu yerda yer boshqaruv byurosida, ya'ni 11% yerlar shu yer boshqaruv byurosi tomonidan nazoratga olingan, boshqariladi va o'rmon xizmati tomonidan bu yerda 8% yerlar boshqariladi. Bundan tashqari bu yerda baliq va yovvoyi tabiat xizmati bor, bu yerda 4%, milliy bog' xizmati bor 3% va boshqa yerlarga to'g'ri keladi. Ya'ni o'sha 28% yer maydoni asosan shu organlar tomonidan boshqariladi. Amerika Qo'shma Shtatlarida 20 ta milliy yaylov yerlari uyushmalari mavjud.
biz o'sha tashrif buyurgan Kamachi yaylov uyushmalari, milliy yaylov uyushmalari 500 ming gektar yer maydoni bor. Bu yerda 10 mingga yaqin o'sha chorva mollari mavjud va ularni narxi qariyb 25 million dollarni tashkil qiladi. Bu asosan Amerika Qo'shma Shtatlarida sovuq yaylov iqlim zonasiga kiradi va undan tashqari janubda issiq iqlim zonasi ham mavjud. Bu yerda bitta narsani alohida ta'kidlab o'tish joizki, Amerika Qo'shma Shtatlarida o'sha yaylovlarni boshqarish tizimi bozor mexanizmiga asoslangan. Ya'ni o'sha milliy yaylov uyushmalari joylarda 50-60 kishidan iborat yaylovdan foydalanuvchilar assotsiatsiyasi bilan shartnoma tuzgan holda yerlar boshqariladi. Bunda o'sha yerdan foydalanuvchilar assotsiatsiyasi bevosita shartnoma asosida milliy yaylov boshqaruv organi bilan o'zaro munosabatlarni yo'lga qo'yadi. Ya'ni bu yerda bitta narsani alohida ta'kidlash kerak. O'sha 50-60 ta a'zodan iborat bo'lgan o'sha hududiy yaylovdan foydalanuvchilar assotsiatsiyasida uni menejer boshqaradi va undan tashqari o'sha sekretariat deb nomlanadi. Sekretariat mavjud va yana buxgalteriya hisob-kitoblarni olib boruvchi va bu yerda cho'ponlar mavjud. Endi o'sha assotsiatsiyaga a'zo bo'lgan fuqarolar har oyda bit o'sha chorva molini o'tlatish uchun biri 35 dollar har bir chorva mol uchun pul to'laydilar u joyda va o'sha pulni assotsiatsiya yig'ib yiqqandan keyin uni bevosita o'sha milliy yaylov yerlari uyushmasiga taqdim qiladi. O'tkazilgandan keyin u pulning 25%ini davlat byudjetiga o'tadi. 25%i o'sha milliy yaylov yerlari uyushmasiga boshqaruv organiga qoldiriladi va 50% o'tkazilgan mablag' davlat tarafidan subsidiya sifatida yana o'sha hududiy yerdan yaylovdan foydalanuvchilar assotsiatsiyasiga qaytarib beriladi. Mana shu Amerika Qo'shma Shtatlari o'sha qishloq xo'jaligi departamenti tomonidan tashkil etilgan mana shu o'quv kursi davomida olingan xulosalarga keladigan bo'lsak, bu yerda biz albatta 2-3 ta jihatni ajratib ko'rsatishimiz zarur. Birinchidan, bu yaylovlarni boshqarish tizimini bugungi kunda haqiqiy o'sha bozor mexanizmlariga asoslanganligi. Ya'ni o'sha har bir yerni hisob-kitobi va har bir yerni o'sha manfaatdorligi bor yerdan foydalanuvchilarning ham o'sha milliy yer yaylov yerdan foydalanuvchilar uyushmasining ham o'sha yerlarni dan foydalanish samaradorligi bu yerda juda yuqori. Birinchi holat shu. Biz albatta mana yaqinda yaylov to'g'risidagi qonun chiqdi. Mana shu qonunda ham bitta band bor, ya'ni o'sha hududlarimizda yaylov yerlardan foydalanuvchilar uyushmasini tashkil qilish. Albatta bu mana shu Amerika tajribasi asosida hududlarimizda ham o'sha mana shu tizimni bosqichma-bosqich joriy etib borsak, biz albatta shu yaylov yerlarimiz, ya'ni bugungi o'sha mavjud 21 million gektar yaylov yerlarimizdan samarali foydalanish imkoniyatlarini ochgan bo'lamiz. Ikkinchi bir holatga to'xtaladigan bo'lsak, bu o'sha universitetlar, ilmiy tadqiqot institutlarini bevosita ishlab chiqaruvchilar bilan juda yaqin aloqadorlikda ishlashi, ya'ni o'sha olingan ilmiy natija bevosita joylarda o'sha hududlarda joriy etilmoqda va buning hisobiga o'sha ilmiy tekshirish institutlari o'zining daromadlarini olib va keyingi ilmiy yo'nalishlari uchun imkoniyat yaratilyapti bularda. Asosiy eng yuqori jihat shu va bu jihatdan oladigan bo'lsak, bizda ham mana
tuproqshunoslik ilmiy tekshirish instituti bor, o'zdavir loyiha ilmiy loyihalash instituti. Bevosita mana shu institutlarimizda ham o'sha hududlarda respublikamizda fermer xo'jaliklari va mana bugungi kunda tashkil etilayotgan klasterlar bilan o'sha tuproq holati, yer holati, yaylov yerlarni o'simliklar bilan qoplanish holati yoki boshqa yo'nalishlar bo'yicha bevosita ishlash tizimini keng aniq strategiyada shuni belgilab olish kerak va o'sha ilmiy tadqiqot institutlarimizni o'zini o'zi moliyalashtirish tizimiga o'tish juda bir yuqori samara beradi deb o'ylayman. Va yana bitta jihatiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda o'sha qonunchilikda o'sha normalarni o'zgarmaslik, ya'ni o'sha qabul qilingan normalarni juda uzoq muddat ishlashi va shunga o'sha ishlashida avvalambor o'sha fuqarolarning, aholining bunga tayyorligi va ularning dunyoqarashi va shuni yana bir alohida ta'kidlab o'tish joizki, mana shu biz ham qishloq xo'jaligida o'sha yerdan foydalanuvchilar yoki o'sha fuqarolarimizni joylarda yerga bo'lgan munosabatini, yerga bo'lgan o'sha dunyoqarashini o'zgartirish chora-tadbirlarini belgilab va bunga qat'iy amal qilish kerak. Qachonki o'sha yerdan foydalanish madaniyati u yerda oshirmasak hududlarda yer nazorati yoki yer qonun buzilishlarining oldini olish juda qiyin bu yerda. O'shaning uchun asosiy urg'uni shu fuqarolarni yerdan foydalanish bo'yicha dunyoqarashini o'zgartirishimiz kerak va bu yerda juda ko'p tushuntirish ishlarini olib borish kerak va albatta o'sha bozor mexanizmlarini joriy qilish zarur bo'ladi deb hisoblayman.